Assalomu alaykum. Rishton, 100 dollar yutib olishinglar mumkin. Sizga 4 kishi kerak bo'ladi, 4 kishi. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Men sahnaga chiqib olay. Kim chiqadi? Hozir bir sekund. Chiqing, chiqing. Chiqing. Sizlarga ham bor. Hozir bir minut turib turinglar. Mana 2 kishi bo'ldi. Yana bir kishi. Chiqing, hop, chiqing. 100 dollar yutib olish shartini bilasizlar, a? Mana 4 kishi bo'ldik. Shinam Residence'ga, Roshkeranikiga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak. Videolarga like bosgan bo'lishinglar kerak. Hamma tayyormi? Bo'ldi, qaranglar. Endi ikki kishi Don-Donziki o'ynaymiz. Bir kishini tanlab olamiz, bir kishi 100 dollar pul oladi. Bo'ladimi? Don Don Ziki. Don Don Ziki. Siz Don Don Ziki. Siz yutdingiz, men bilan o'ynaysiz. Don Don Ziki. Yutdingiz. Siz agar xohlasangiz bag' 100 dollar berasiz. Siz shu nima deysiz? Да, o'ynaymiz. Don Don Ziki. Yutdingiz. Qarang, bitta telefoningizni oling, tekshiramiz endi. Yaqinroq olib keling. Shinam Residence keling. Mana Shinam Residence'ga obuna bo'lishgan, obuna bo'lishgan. Roshkeramga kiramiz. Bo'ldi. Obuna bo'lgan ekansiz. Videolarga ham ha, gap yo'q, like bosib turishar ekan. Qarang endi. 100 dollar yutib olaman qachondir deb o'ylovdingizmi? Честный bo'ldimi? Mana hamma ko'rib turibdi. 4 kishini Dondonzikida yutishdi. Честный bo'ldi, ha? Bitta qarsak chog'iramiz. Qarsaklar. Torting, torting. Halolmi? Ko'ring, mana tekshirib ko'ring. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Nima deysiz? Shinam Residence'ga omad tilab qo'ying. Sog' bo'linglar.